Xo'p, 4-sinf 42-bet, 10 hamda 11-masalalar ustida bosh qotiramiz. 42-bet, 10 hamda 11-masalalar. Xo'p, 10-misolda sonlarni noto'g'ri kasr ko'rinishida yozing. Kasrlarni o'sib borish tartibida joylashtiring deyilyapti. Noto'g'ri kasr degani nima edi? Demak, noto'g'ri kasr agar kasrning surati mahrajidan katta bo'lsa, ya'ni kasr chizig'ining yuqorisi surat, pastki qismi mahraji, demak yuqorisi katta bo'lsa, ya'ni surat qismi mahrajidan katta bo'lsa, bunday kasrlar noto'g'ri kasrlar deyilardi. Va noto'g'ri kasrlarni biz aralash kasrga aylantirgan edik. Va kasrlarni o'sib borish tartibida joylashtiring degan bo'lsa nima qilamiz? Demak, kasrlarni katta yoki kichikligi bo'yicha ularni joylashtirishimiz kerak. Qachon kasrlar bir-biridan katta yoki kichik bo'ladi? Demak, mahrajlari bir xil, suratlari qaysi biri katta bo'lsa, ana shu kasr katta bo'ladi. Yoki surati bir xil bo'lsa-yu, mahrajlarining qaysi biri kichik bo'lsa, ana shu kasr katta bo'ladi. Eslab qoldingiz degan umiddaman. Yana masalalar yetish davomida siz buni yana ham chuqurroq tushunib olasiz. Demak, 7 dan 2. A 7 dan 2. Demak, dan qo'shimchasi mahrajda yozilgan songa qo'shiladi. 7 dan 2. B 1,7 dan 3. Demak, 1 aralash kasr ekan. Mana shu 1 raqamimizni katta qilib yozib olamiz va o'rtasidan kasr chiziq chizib, 7 dan 3 deb yozamiz. Mahraji 7, surati esa 3 ekan. Keyingisi D 2,7 dan 1. 2,7 dan 1. Xo'p. 3,7 dan 6. 3,7 dan 6. 1 degani mana 1 yoki 7 dan 7 degani. Ya'ni har bitta mahraji 7 bilan tugayotganligi sababli bunisini ham mahrajini 7 ga keltirdim. 1 bo'lishi uchun mahraji ham surati ham bir-biriga teng bo'lishi kerak, 1 chiqish uchun. Shuning uchun mahrajini ham suratini ham 7 ga tenglab oldim. Hamda xo'p, 5 bu degani mahraji 7, suratga nechi qo'ysak 5 chiqadi. Ya'ni nechini 7 ga bo'lsak 5 bo'ladi. 35 ni. Xo'p, ya'ni 5 kara 7. 35 ni 7 ga bo'lsak 5 chiqadi. Xo'p, endi kasrlarni o'sib borish tartibida yozing. Ya'ni eng kichigidan yuqorisiga qarab yozishimiz kerak. Xo'p, eng kichigi 7 dan 2, to'g'rimi? Xo'p, keyingisi 1 ya'ni 7 dan 7. Keyingisi 1,7 dan 3. Keyingisi 2,7 dan 1. Keyingisi 3,7 dan 6. Keyingisi esa 5 ya'ni 7 dan 35. 7 dan 35. Mana o'quvchilar o'sib borish tartibida yozdik. Ya'ni 1, 2, 3, 4, 5 deb va hokazo o'sib borish tartibida sanab ketganimiz singari 7 dan 2, 7 dan 2, 7 dan 7, ya'ni kasrni mahraji bir xil, suratlarining qaysi biri katta bo'lsa, ana shu son kattadir. Ya'ni bu son katta. Ya'ni bu 1 ya'ni 7 bo'lak 4 ni 7 bo'lagi ham bir odamga tekkan. Bu yerda 7 bo'lak 4 ni 2 qismigina bir odamga tekkan. Ya'ni bu eng kichkina bo'lak. Bu esa 1 bo'lak. Endi bu bitta 4 va yana 7 bo'lakni 3 qismi ham unga berilyapti, to'g'rimi? Endi mana bu joyda 2 mana bu 1 dan katta. Xo'p, ham 2,4 va 7 bo'lak 4 ning bir qismi. Keyingisi bu yerda 3 bor. Yana 7 bo'lak 4 ning 6 ta qismi ham berilyapti. Bir qismi qolyapti xolos 4 bo'lish uchun. Xo'p, bunisi esa 5 ya'ni eng katta son bu yerda 7 dan 35, eng katta kasr. Ya'ni 5 degani. Xo'p, endi 11-masalaga o'taman. Jasur o'zining sevimli kitoblarini taroziga tortdi. Maugli kitobining massasi 750 grammni tashkil etdi. Bu ertaklar to'plamidan 64 gramm yengil. Detektiv hikoyalar to'plamida esa 461 gramm og'ir. Bu 3 ta kitobning birgalikdagi massasi qanday? Juda ham qiziqarli demak masala ekan, o'quvchilar. Demak, qisqacha shartini yozib olamiz. Jasurning sevimli kitoblari 3 xil kitobi haqida aytayapti. Birinchisi Maugli kitobi ekan. Qisqacha berilishimizni yozib olishimiz kerak. Maugli kitobi massasi 750 gramm ekan. Xo'p,
Bu ertaklar to'plamidan 64 gramm yengil. Ya'ni ertaklar kitobi haqida ham aytyapti. Ertaklar kitobidan 64 gramm yengil. Ya'ni Mowgli kitobi ertaklar kitobidan 64 gramm yengil bo'lsa, demak ertaklar kitobi 64 gramm og'ir ekan. Mowgli kitobiga nisbatan ko'p joyda, ko'p masalalarimizda shu og'ir hamda yengil bir-biriga nisbatan so'zlarini ma'nosini tushunmasdan, yengil degan joyda demak bir-biriga nisbatan almashtirib og'ir degan so'zni o'rniga qo'ysam, kommentariyada nega masalada yengil deb yozilganu siz og'ir deb yozyapsiz? Nega masalada marta ko'p deyilgan, siz esa marta kam deb yechyapsiz degan savollar berilgan. Mana shu joyda masalani men aynan shu shartini qayta o'qib tushuntirib beraman. Qarang. Mowgli kitobining massasi 750 gramm. Bu ertaklar to'plamidan 64 gramm yengil degani. Ya'ni Mowgli kitobi ertaklar kitobiga nisbatan 64 gramm yengil. Ya'ni bu degani ertaklar kitobi Mowgli kitobidan 64 gramm og'ir degani. Shuning uchun ertaklarning ro'parasiga 64 gramm og'ir degan so'zni yozdim. Detektiv hikoyalar. Detektiv hikoyalar esa 461 gramm. Endi qarang. Detektiv hikoyalar to'plamidan esa 461 gramm og'ir. Ya'ni Mowgli kitobi haqida gapirilyapti. Mowgli kitobi detektivdan 461 gramm og'ir ekan. 461 gramm og'ir ekan. Mowgli kitobi detektivdan. Endi detektiv 461 gramm yengil bo'ladi. Mowgli kitobidan. Mana endi bu uchta kitobning umumiy massasini toping. Umumiy massasini toping. Demak, mana bizga savol berildi. Xo'p. Demak, bizda ikkita noma'lum bor, ertaklar hamda detektiv kitobi. Shuni topishimiz kerak. Ertaklar kitobi Mowgli kitobidan 64 grammga og'ir. Demak, birinchi amalimiz 750 ga biz qo'shar ekanmiz 64 ni. Xo'p, birliklar xonasiga birliklar xonasini qo'shib, birliklar xonasiga yozaman. 0 ga 4 ni qo'shsak 4, 5 ga 6 ni qo'shsak 11, birini yozaman, biri dilda. 7 ga dildagi 1 ni qo'shsam 8. Mana 814 gramm bu nima edi? Demak, ertaklar kitobining og'irligi. Ikkinchi amalimiz biz detektiv kitobimizni topishimiz kerak. Detektiv kitobi demak Mowgli kitobidan 461 gramm yengil. Ayryapman. Demak, 0 dan 1 ni ayirib bo'lmaydi, bir qarz olaman. 10 dan 1 ni ayirsak 9. Xo'p, 5 dan, bu yerda 4 qoldi, 4 dan 6 ni ayirib bo'lmaymiz, bir qarz olamiz. 14 dan 6 ni ayirsak, demak 8. Xo'p, mana bu joyda 6 qoldi. 6 dan 4 ni ayirsak 2. 289 gramm bu detektiv kitoblar. Endi uchinchi shartimizda uchala kitobni umumiy massasini toping. Demak, birinchi Mowgliniki 750 qo'shamiz. Demak, ertaklar kitobi 814 gramm qo'shamiz. Detektiv kitoblar grammi 289 gramm. 289 gramm. Endi birliklar xonasiga birliklar xonasini qo'shib, birliklar xonasiga o'nliklarni qo'shib, o'nliklar xonasiga yuzliklarni qo'shib, yuzliklar xonasiga yozishni boshlayman. 0 ga 4, 4 ga 9 esa 13. 3ni yozaman, biri dilda. Demak, dildagi 1 mana bu 5 ga qo'shiladi, 6. 6 ga 1 ni qo'shsak 7, 7 ga 8 ni qo'shsak 15. 5 ni yozaman, biri dilda. Demak, 1 unga qo'shiladi 8, 8 ga 8 16, 16 ga 2 esa 18. 1853 gramm umumiy massasi ekan. Bu degani, demak, jami bo'lib 1 kilogramm, ya'ni 1 kilogramda 1000 gramm bor. Mana bu 1853 ni 1000 grammi 1 kilogramga aylandi hamda 853 gramm umumiy kitoblar demak massasi. Xo'p, aziz o'quvchilar, mana bugungi masalalarimizni ishlab oldik. Doska skrinshot qilib sizlarga tashlab beriladi va siz videoni pauzaga qo'yib bemalol ko'chirib olishingiz mumkin. Albatta, YouTube kanalimizga a'zo bo'ling, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Instagram kanalimizga ham a'zo bo'ling. Sizlar bilan keyingi darsga ko'rishguncha xayr deyman. Xayr, salomat qoling. Prezident archasi demadingiz. Istiqlol tumorchasi.